Assalomu alaykum, qadrli jonzot ishqibozlari. Mana do'konimizda mahsulotlarimizni tanishtiramiz. Shu mahsulotlarimiz hozircha mo'llari tugadi. Ba'zi mana bedana qovoqlarimiz bor. Bu ba'zi baliq territoriyasi. Bu tarafda gnezdolar. Ba'zi mana papugaylarning vitaminli donlari, don mahsulotlari. Mana ishlatilgan nima? Bu kanareykamiz bor mana. Qapasi bilan 300 mingga beramiz. Kelib qoling, olib qoling. Bunisini 250 mingga beramiz qapasi bilan. Mana bo'lsa, keyin ba'zi kletkamiz bor, mana yangicha kelgan bu. Narxi arzon qilib beramiz. Bunisini 200 mingga beraveramiz. O'zi 250 ming narxi. Bu baliq tutadigan degan boshqa mana qushlarimiz. Quyonkamiz ham bor. Yeb qo'yma faqat. Kelaverasizlar, assortimentlarimiz ko'p.